Assalomu alaykum muhtaram muxlis, sizga turfa odam kelajak kompaniyasi Ross Universitet kompaniyasini taklif qiladi. Bu kompaniya orqali siz kafolatli ha noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Murojaat qiling. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan anglaganingizdek, Hindistonga islom dinining kirib borishi bilan bog'liq bo'lgan tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 93 hijriy yil Ramazon oyining 10 sanasida, ya'ni 712 yil 20 iyun kuni Hind daryosi bo'yida Muhammad ibn Qosim as-Saqafiy boshchiligida musulmon qo'shinlari va Hind hukmdori Roja Dahir qo'shin o'rtasida hal qiluvchi jang bo'lib o'tadi. Bu jangda musulmonlarning 6000 kishilik qo'shini, tasavvur qiling, soni 50 mingdan ortiqni tashkil qilgan raqibni tormor qiladi. Bu ajoyib g'alaba hozirgi Pokiston hududidagi qadimgi Sind o'lkasiga islom nurini olib keladi. Ummaviylar xalifaligining eng sharqidagi ushbu viloyat markazi sifatida Multon shahri tanlanadi. U yerdan musulmonlar qariyb 3 asr davomida Hindistonni boshqarib, islomni tarqatadilar. Musulmon qo'shinlari ilk bor Sindga 644 yili xalifa Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu davrida Fors imperiyasiga qarshi urush olib borilgan davrda kirib keladi. 644 yilda Hakam ibn Amr, Shahob ibn Maharak va Abdulloh ibn Utban qo'shinlari Hind daryosining g'arbiy sohili yaqinida to'plangan. Rasl jangida Hind hukmdori Roja Sahira 2 mag'lubiyatga uchragan. Roja qo'shinning qoldiqlari Hind daryosining sharqiy qirg'og'iga chekingan. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu Makrondagi bu hozirgi Eron bilan chegaradagi zamonaviy Belujiston hududiga to'g'ri keladi. Xullas, shu yerdagi ishlarning ahvoli haqida so'rov berganda elchi musulmonlarning yana hujum qilishlari uchun noqulay vaziyat haqida javob keltiradi. Shunda xalifa Umar roziyallohu anhu xalifalikning sharqiy chegarasini Makron bo'ylab o'rnatishni va bundan keyin olg'a bormaslikni buyuradi. Umar ibn al-Xattob vafotidan so'ng Fors imperiyasining sobiq hududlarida qo'zg'olonlar boshlanib ketadi. Xalifa Usmon roziyallohu anhu ularni tinchlantirish uchun kuchlar yuboradi. Usmon ibn Affon Sindni bosib olish mumkinligi haqida ham surishtiradi. Ammo mintaqadagi dahshatli sharoit haqida eshitgach, u o'z qo'shiniga Hind daryosidan o'tmaslikni buyuradi. Shunday qilib, qariyb 70 yil davomida musulmonlar Sindga kirmaydilar. Ummaviylar xalifasi Al-Valid ibn Abdulmalik davrida vaziyat biroz o'zgaradi. Hind vodiysining bosib olinishiga sabab quyidagi voqea bo'ladi. Diqqat bilan eshiting. Saylon hukmdori Iroqdagi xalifaning noibi Hajjoj ibn Yusufga orolda savdo sotiq bilan shug'ullangan otalari vafotidan so'ng Saylonda yetim qolgan bir guruh muslima qizlar bo'lgan kema jo'natadi. Bu kemaga Sindning poytaxti Daibuldan kelgan qaroqchilar hujum qilib, kemani qo'lga tushirgan va talon-taroj qilgan. Shunda Hajjoj yetim qolgan qizlarni qaytarish va zararini qoplashni talab qilib, Sindning Brahmin hukmdori Dahirga Makran hokimi Muhammad ibn Xorun orqali maktub yo'llaydi. Biroq Dahir kemaga hujum qilgan odamlar uning nazorati ostida emasligini aytadi. G'azab otiga mingan Hajjoj xalifadan daibullik qaroqchilarni jazolash uchun qo'shin yuborishga ruxsat so'raydi. Ruxsat olgach, Hajjoj Ubaydullaxon boshchiligidagi guruhni daibulga qarshi jo'natadi. Biroq guruh mag'lubiyatga uchrab, Ubaydullaxonning o'zi o'ldiriladi. Ularning ikkinchi harbiy yurishi ham muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Bu ikki muvaffaqiyatsizlik Hajjojni qattiq ranjitadi. So'ng Daibulga yurish uchun 6000 kishidan iborat qo'shin to'plab, yaxshi qurollar bilan jihozlaydi va amakivachchasi Muhammad ibn Qosim al-Saqafiyni bosh qilib qo'yadi. 711 yilda u Sind tomon yo'l oladi va Daibulni qamal qiladi. 500 kishi xizmat ko'rsatadigan kelin nomli katapulta shaharni dahshatli tarzda vayron qiladi. Bu quroldan otilgan tosh mashhur Budda ibodatxonasining yuqori qismini vayron qiladi. U bilan birga ulkan qizil bayroq ham urib tushiriladi. G'ayridinlar buni yomon alomat deb hisoblaydi va ular orasida tabiiyki sarosima boshlanib ketadi. Dahir qochadi. Muhammad ibn Qosim
shaharda kichik bir guruh qoldirib, dushmanni ta'qib qilishda davom etadi. Tez orada Muhammad ibn Qosim qo'shini Nerunga yaqinlashadi va 712-yilda uni egallab oladi. Hajjojdan ko'rsatmalar olgan musulmonlar Dahir katta kuch to'playotgan Brahmanobod tomon yo'l oladi. 712-yilning iyunida Muhammad ibn Qosim qo'shini Hind daryosini kechib o'tadi. Dahir esa o'z navbatida 50 ming kishilik qo'shin bilan Brahmanoboddan musulmonlarga qarshi Ravarga qarab yo'l oladi. Bu ikki qo'shin o'rtasida bir nechta to'qnashuvlar ro'y beradi. Ramazon oyining 10-sanasida esa asosiy jang bo'lib o'tadi. Musulmonlar soni ko'paymasligini ko'rgan Dahir jangovar fil ustiga o'tirib, o'zi qo'shinga hujum boshlaydi. Musulmon tarixchilarning so'zlariga ko'ra, dunyo bundan oldin ko'rmagan darajada shafqatsiz jang bo'lgan. Otliqlardan tashqari fillar ham musulmonlarga katta talofat yetkazgan. Dastlab tashabbus hindlar tomonida bo'ladi. Bir palada ironilarga qarshi janglarda toblangan arab kamonchilari kamon o'qlarining uchiga yonib turgan paxta bo'ylab dushmanga qarata o'q uzadi. O'qlardan biri Dahir o'tirgan filga tegadi. Og'riqdan aqldan ozayotgan musulmonlar tomonidan ta'qib qilingan hayvon daryo tomon yugurib, yo'lida uchragan Dahir askarlarni izg'ilab o'tadi. Hind sarkardasining o'zi qutulib qoladi va tez orada yangi bo'linmalar bilan jang maydoniga qaytadi. Biroq uning kuni bitgandi. Bosh rolni yana kamonchilar o'ynaydi. Ulardan biri otgan kamon o'qi Dahirga tegadi va u til tortmasdan fildan qulab tushadi. Ularning podshosi o'lganini ko'rib, Jai Singh komandonligidagi Hind qo'shinining qoldiqlari Brahmanobodga qochib ketadi. Muhammad ibn Qosim Ranilladiga uylanib, uning qizlarini Xalifa al-Validga jo'natadi. Shunday qilib 93 hijriy yil Ramazon oyida Hind daryosi bo'yida qo'lga kiritilgan shonli g'alaba Hindistonga islomning keng tarqalishiga imkon yaratadi. Shu sababli Sind jangdan keyin musulmonlar mustahkamlanib olgan birinchi joy arab manbalarida Bab al-Islom, ya'ni Islom darvozasi deb yuritiladi. Umid qilamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada yorita oldik. Turf olamda yiroqlashmang, siz bilishni istagan tarixiy ma'lumotlar xam oldingiz.